Olis yurtning begona isi sohillarni ko'mdi nogahon. Tund bo'lsa ham dengizning yuzi, kema qaytdi safardan omon. Pristanda tizilib turar erlarida o'y xayollari, Odessaning baxtli mo'tabar, gunohkor va pok ayollari. Asli kasbi bo'lsa ham firoq, chidolmadi keksa kapitan. Xotinining to'lqinday oppoq sochlariga ko'mildi birdan. Alp qomatli dengizchi Shodmon ko'rishdi-yu dovdirab yonib, jo'nab ketdi uyiga tomon, xotinini ko'tarib olib. Hamma ketdi. Bir matros faqat olis yurtning begona isin tark etkisi kelmasdan karaxt uzoqlarga tikardi ko'zin. U ham ketdi. Xayollar surib, kuylagancha matros qo'shig'in, ko'chalarda tentirab yurib mayxonaning ochdi eshigin. Mudrab yotgan maston shaharcha o'sha kecha uyg'ondi cho'chib, bir hasratli g'amgin ashula ko'chalarda yurardi uchib. Sarmast bo'lib kuylardi kimdir tun yarimdan oshgan vaqtida. Dengizlardan narida qolgan eng chiroyli bir qiz haqida.